bugun ishsiz yoshlarimizni dunyo mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan zamonaviy kasb hunarga o'rgatish dolzarb masalalardan biridir shu bois xorijiy mamlakatlarda mehnat qilish uchun til bilish muhim ahamiyat kasb etadi qolaversa o'z kasbining ustasi bo'lgan malakali mutaxassisga ehtiyoj har doim topiladi samarqand shahridagi ishga marhamat mono markazida viloyat bandlik bosh boshqarmasi tashqi mehnat migratsiyasi agentligi kasb hunarga o'qitish xorijiy tillarni o'rganish markazlari mas'ullari ishtirokida o'tkazilgan davra suhbatida ayni jihatlarga e'tibor qaratildi xorijiy mamlakatlarda ishlash istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xususiy bandlik agentligi va mustaqil ravishda chet elga chiqib mehnat faoliyatini olib borishi mumkin albatta birinchi qo'yiladigan talab til bilish va o'z kasbining ustasi bo'lish afsuski til bilmaydigan qo'lida kasb hunari bo'lmagan yoshlar o'zga mamlakatda qiyin nochor ahvolga tushib qolmoqda yurtdoshlarimiz bilan bog'liq bunday ko'ngilsiz holatlarni oldini olish uchun davlat va nodavlat tashkilotlari ta'lim muassasalari o'zaro aloqalarni mustahkamlashi zarur tadbirda nodavlat kasb hunar va til o'rgatish markazlari mas'ullari bilan hamkorlik qilish borasida fikr mulohazalar bildirildi o'z navbatida davlat tomonidan ishsiz bandligi ta'minlanmagan ijtimoiy yordamga muhtoj fuqarolarimiz uchun yaratilgan imtiyoz va imkoniyatlar xususida so'z yuritildi xususan maxsus daftardagi shaxslarga 10 million so'mgacha mikroqarz berish xorijiy tillar va malaka imtihonlari xarajatlarini qoplash yo'l chiptasini xarid qilish bo'yicha mablag'lar to'lovi aytib o'tildi e, bugungi kunda o'sha mehnat bozoridagi talabdan kelib chiqib e, kadrlar tayyorlash sifatini oshirish hamda o'sha raqobatbardoshligini ta'minlash maqsadida nodavlat o'quv markazlarining imkoniyatlaridan ham foydalanish rejalashtirildi hozirgi kunda sirmaski barcha chet tillarini o'rganish faqatgina ko'nikma bo'lib qolmasdan u fuqaro uchun yoki o'rganuvchi kishilar uchun ma'lum bir maqsadlar yo'lida xizmat qilish kerak aynan shu maqsadda ya'ni kasb hunarni biladigan xorijga ketishni rejalashtirgan yoshlar fuqarolar uchun ularni til kurslariga yo'naltirish maqsadida ushbu tadbir tashkil qilindi darhaqiqat rivojlangan davlatlarda mehnat qilishning o'ziga xos talablari bor shunga yurtdoshlarimiz munosib bo'lishi kerak shu bois davra suhbatida viloyat bandlik bosh boshqarmasi bilan nodavlat ta'lim muassasalari hamkorligida til biladigan malakali kasb hunarni yaxshi o'rgangan mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha kelishib olindi